Bilasizlar, bizlar profilda eng трендовый, eng anavi hozir hamma qiziqayotgan, shu narsa bo'lsa, shu narsani yasab biznes qilardim yoki o'zim uchun yasardim deydigan narsalarni topsanglar bo'ladi. Bugun o'sha narsalardan yana bittasini sizlarga обзор qilib beraman. Ko'rishdan oldin sizlarga bitta video ko'rsataman, ko'rib maza qilasizlar. Mana, ko'rishingiz mumkin, bunaqa chiroyli narsa yasagan ekan. Videoni ko'rdinglar. Hozir bu profilda man kommentda o'tsanglar, отметка qilib ketaman, o'zinglar ko'rib, u yerda zo'r zo'r narsalar yasagan, miyanglar portillab ketadi zo'r ideyalardan. Shu videoda ko'rgan narsanglar mana bizga keldi. Qaranglar, buni ikki xil idishda olib kelganmiz. Bittasi 50 mg, bittasi 100 mg. Bunisi 20 ming so'm, buni 35 ming so'mdan sotyapmiz. И videoda ko'rgan zariylar bo'lishi kerak, adashmasam, o'shanga mo'ljallab olib keldik. Buni faqat hozircha shu ranglardan bor. Buni narxi 10 ming so'm. И undan tashqari, eng qizig'i, mana 16 xil rangini olib kelganmiz. Bunga qo'shsanglar bo'ladigan yoki oldingi smolalarga qo'shsanglar bo'ladigan, eng zo'ri mana bu, ko'rishinglar mumkin, ranglarni mevalarda tasvirlab qo'yibdi, ajratib olishinglar uchun. Buni narxi 4 mingdan. 4 mingdan. Dona narxlarini aytyapmiz, agar оптом olsanglar, bundan arzon qilib beramiz. Hop, buni 16 xil rangi bor. Buni xil rangini olib kelganmiz. И bundan. Buni o'zini отдельно qopqog'i bor. Ichiga bu do'konga olib kelish esdan chiqibdi. Absahiyga do'konda bor. Bu yerga ham olib kelib qo'yamiz, xudo xohlasa. Доставка bo'yicha har doimgidek описание ga nomer yozaman. O'shandan ko'rib, Telegramdan yozsanglar bo'ladi.